Ma'lumki, O'zbekiston prezidentining O'zbekiston badiiy akademiyasi faoliyatini rivojlantirish va yanada takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori doirasida mamlakatimizda 2017-yildan buyon xalqaro amaliy san'at biennalesi o'tkazib kelinmoqda. Bu yilgi globallashuv va milliy an'analarni asrash, tanlash imkoniyati g'oyasi asosida o'tkaziladigan 4-chi Toshkent xalqaro amaliy san'at biennalesi joriy yilning 16-dan 20 oktyabr kuniga qadar O'zbekiston badiiy akademiyasi xorijiy mamlakatlarning O'zbekistondagi diplomatik vakolatxonalari qator vazirlik va idoralar hamkorligida Toshkent shahrida o'tkaziladi. Mazkur yirik tadbirda bu yil Hindiston, Misr, Yaponiya, Ozarbayjon, Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkmaniston, Rossiya, Litva, Fransiya, Italiya kabi 12 xorijiy davlatdan kelgan 30 nafar amaliy san'at ustasi qatnashmoqda. Respublikamizdan 60 nafardan ziyod amaliy san'at ustalari o'z ijodini namoyish etadi. Bu yuzasidan bugun 13 oktyabr kuni O'zbekiston Milliy matbuot markazida mazkur biennalening maqsad vazifalariga bag'ishlangan matbuot anjumanida ma'lumot berildi. Xorijlik mutaxassislar, san'atshunoslar, endi ular nazariyot bilan shug'ullangandan keyin bu tadbirni juda ham keng ommada o'zlarining yurtlarida yoritib borishadi. Jurnalistlar va asosan ko'rgazmaga kelgan tomoshabinlar, asosiy TikTokerlar deymiz, asosiy blogerlar, chunki tomoshabin o'zini ko'rganini bevosita o'sha suratga olishidan boshlab Instagram sahifalarda deymizmi, Facebook sahifalarda deymizmi, doimo yoritib borishadi. O'ziga xos reklama bilan bir jihatdan keng ommaga tanishtirish yo'li ham deb atasak bo'ladi. Ya'ni professional jurnalistlardan tortib oddiy tomoshabinlargacha doimo bu tadbirni yoritib boradi va shu o'rinda endi har kim o'zini subyektiv qarashi bilan targ'ib qilib boradi. O'ylaymanki, bu yil professional bo'lgan jurnalistlar ko'proq jalb qilinadi va shu ko'rsatuvlar orqali, Instagram, umuman internet sahifalari orqali keng yoritilishi ko'zda tutilgan. Qayd etilishicha, 20 oktyabrga qadar poytaxtimizdagi O'zbekiston badiiy akademiyasining markaziy ko'rgazmalar zali, Ikuo Hirayama xalqaro madaniyat karvon saroyi, Toshkent fotosuratlar uyi, Kamoliddin Behzod nomidagi Sharq miniatyura san'at muzeyi hamda O'zbekiston tasviriy san'at galereyasida o'tadigan ushbu xalqaro biennale doirasida zamonaviy o'zbek va xorij bezak san'ati, milliy kulolchilik, zardo'zilik, o'ymakorlik hamda zargarlik asarlari ko'rgazmalari, mahorat darslari, taqdimot va xalqaro ilmiy amaliy anjuman bo'lib o'tadi. Mazkur yirik biennale xalqimizga va jahon hamjamiyatiga zamonaviy amaliy san'at asarlarini namoyish etish barobarida xalqaro tajriba almashinuvini yo'lga qo'yish, shu bilan birgalikda mamlakatimizning xorijiy davlatlar bilan do'stlik va hamkorlik aloqalarini yanada mustahkamlash, yurtimiz san'ati hamda madaniyatini keng targ'ib qilishga imkoniyat yaratmoqda. Shu bilan birgalikda yurtimizda va xorijda katta qiziqishga sazovor bo'lmoqda. Bu yilgi biennale va biennalimizdan maqsad vazifalari bu butun jahondan keladigan ustalar hamda o'zbekistonlik mashhur ustalarni bir maydonda, bir ijodiy maydonda yig'ib, ularni ijodini keng ommaga, xalqimizga, umuman butun dunyoga tanishtirish va fikr almashish, tajriba almashish hamda o'zbek amaliy san'atini yoshlarimizga targ'ib etish, ularga o'rgatish, singdirib borish, o'zini, milliyligini, o'zligini anglashda, tarixini, madaniy merosini o'rganishda yordam beradi bu tadbir. Albatta, tadbirimiz xalqaro miqyosda bo'lgani uchun tadbirni konferensiyasiz tasavvur qilish qiyin va juda ham xalqaro miqyosda juda ham katta konferensiya tashkillashtirilgan. Uni nomi ham bugungi kungi dolzarb muammolardan kelib chiqqan holda, vazifalardan kelib chiqqan holda amaliy san'at manzarasi, an'analar va art bozor deb nomlanadi. Chunki biz bilamiz, mana bugungi bozor iqtisodiyoti sharoitida ustalarimizga qanday yengilliklar berildi, ularni ijodiga bozor iqtisodiyoti qanday ta'sir ko'rsatmoqda, salbiymi yoki ijobiy, qiyinchiliklar tug'diryaptimi yoki ijodiy rivojlanishda yordam beryaptimi, mana shu narsalar haqida undan ortiq davlatlardan kelgan va o'zimizda taniqli bo'lgan olimlar o'z ma'ruzalari bilan ishtirok etib muzokara borishadi. Poytaxtimizda 4-chi bor o'tkazilayotgan mazkur xalqaro amaliy san'at bayrami turli xalqlar o'rtasida do'stlik va hamkorlik rishtalarini yanada mustahkamlash, madaniy gumanitar aloqalarni xalqaro miqyosda kuchaytirishga hissa qo'shadi. Hozirgi tushunchalar urushi va ommaviy madaniyat xavf solib turgan bir davrda esa g'oyasi milliy an'analarni asrashga qaratilgan shu kabi yirik tadbirlarning o'tkazilayotgani maqsadga muvofiqdir.